Гидролиз 32 ikkinchi тест. qaysi тузнинг гидролизланиши kislotali муҳитда kuchayadi Демак, kislotali муҳитда кучайиши учун гидролиз натижасида ишқорий muhit ҳосил қиладиган туз бўлиши керак. Яъни, асос қисми кучли, kislota қисми кучсиз бўлган туз бўлиши керак. kaliy карбонат асос қисми кучли, kislota қисми кучсиз ишқорий muhit ҳосил қилади. kislotali муҳитда гидролиз kuchayadi Демак, тўғри вариант А вариант. Хром 3 сульфиди нейтрал. A, demak sulfid ham kuchsiz xrom ham kuchsiz alyuminiy xlorid bu kislotali alyuminiy kuchsiz xlorid demak kuchli bari nitrat neytral bari kuchli nitrat kuchli demak a variant to'g'ri bo'ladi kaliy karbonat demak kaliy karbonatni agar biz gidroliz qiladigan bo'lsak hosil bo'ladi kaliy gidrooksidi kaliy gidrokarbonati hosil bo'ladi Endi ionli tenglama yozamiz. Ikkita i̇şte kaliy plus karbonat 2 minus suvni ionlarga ajratmaymiz. Kaliy plus plus OH minus kaliy plus va gidrokarbonat bu kuchsiz bo'lganligi uchun ionlarga ajralmaydi. Demak, karbonat kislotani o'zi ham ionlarga kam ajraladi gidrokarbonat undan ham kam ajraladi demak gidrokarbonat iyonlarga ajratmasidan yozamiz ikkita kaliy bu yerdagi mana bu ikkita kaliy bilan qisqaradi natijada qisqargan ion tenglama hosil bo'ladi karbonat plyus suv osh plyus gidrokarbonat ya'ni oh hosil bo'ldi degani muhit ishqoriy degani kaliy karbonatni gidrolizidan ishqoriy muhit hosil bo'ladi agar biz bunga kislotali muhit ya'ni muhitni kislota qo'shib kislotali muhitga aylantiradigan bo'lsak masalan aytaylik ash xlor qo'shadigan bo'lsak ash plyus xlor minusga dissotsiyalanadi va h bilan osh ta'sirlashadi o'zaro natijada suvni hosil qiladi endi suv hosil bo'lgandan keyin ovsh yonlari konsentratsiyasi kamayadi demak bu jarayonni muvozanatda turgan jarayon hisoblanadi xuddi лешате prinsipiga o'xshab agar OH ionlari kamayadigan bo'lsa sistema OH ni ko'paytirish uchun o'ngga siljiydi ya'ni gidroliz kuchayadi shu sababli kaliy karbonatni kislotali muhitda gidrolizi kuchayadi demak a variant to'g'ri bo'ladi